Assalomu alaykum ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Bugun mana mehnat safarida biz yurtimizga va dehqonlarimizga poliz ekinlarida, qolaversa paxta, g'alla, yurtimizni oziq-ovqat zaxirasini ko'paytirish uchun va yerdan unumli foydalanayotgan dehqonlarimizga suv yetkazib berishda o'zimizni hissamizni qo'shib, hozir mana ikkita agregatimiz ishlab turibdi. O'shalarni nazorat qilib, mana bunaqa soya salqin joylarda o'tiribman. Samigilamnisi bitta narsadan xursandman. Diplomim bo'yicha mehnat olib boryapman. Har xil internetda frank qilib, millatni, yoshlarni ongini zaharlayotgan, pul uchun har xil challengelarni qilayotganlarga o'zbek millatini mard o'g'lonlari bordir, ha? Qarshi kurashadigan. Endi tashkilotlar endi kurashmayapti, tek qo'yib beryapti. Bir kun lekin rushnini totadi. Ana shu Dubayda yurgan Sardor Ganistermi, Oltiariqli Azizxonmi, yana haligi bitta qiz kofe ichib o'tirsa, choy ichib o'tirsa, kelib olib o'zicha, "Ey sen, bir narsani bilib qo'ygin. Seni ham sening oping, onang bormi? E millat yerga urmay o'l pul uchun." Bu bolani jasjami kim? Kim u jasjami? Ota-onasi bormi? Bir ota-onasi tayinmi bu bolani? Nima tarbiyaga chaqirib qo'yalmaydi? Biz men o'tgan safar biroz bitta joyda noto'g'ri gapirib qo'ygan ekanman. Darrovda meni dadam o'rtoqlari gapiribdi. Dadam menga, otam menga gapirdi. O'g'lim, shu chiqishlaringni qilmagin. Falon joyda sansirab boryapsan ekan, orada immunitsiyaga berilib, deyapti. Ha, bularchi, bular o'zbek millatini, o'zbek qizlarini yerga urib tashlayapti. Bularga nima deydi? Bularga gapiradigan odam bormi? Millatni, o'zbek qizlarini xo'rlayotganlarga gapiradigan odam bormi? Gapirishimiz kerak edi. Biz gapirmasak, kim gapiradi? Shuning uchun bitta narsadan xursandman. Yurtimga halol pok mehnat qilib, oilamni, farzandlarimni halollik bilan boqayotganimdan va O'zbekistonda olib borilayotgan muhtaram prezidentimiz siyosatiga qarshi chiqmasdan ish olib borayotganimdan xursandman. Har bitta o'zbek yoshlari millatimizni saqlash uchun, yoshlarimizni kelajakka bizdan yaxshi nasllar, yaxshi avlodlar qolishi uchun, O'zbekistonda hech qachon hech kimga berib qo'ymaslik uchun, tez orada tashqi qarzlardan qutulish uchun chiroyli g'oyalarni o'ylab topaylik. Shuni bilinglar, bizni bobolarimiz butun dunyoda nakalina turgizgan ilm fanda belidagi kuchi bilan, hatto temur tig'i bilan biz hech qachon hech kimdan kam bo'lmaymiz, bo'lmaganmiz ham. Agar mana shu safimga qo'shiladiganlar bo'lsa, bittadan like, podpiskani bosinglar. Ana shunaqa pul uchun prank ishlab, pul uchun millatni, yoshlarni ongini zaharlayotganlarga yetib borsin. Zori ular ham o'zini yo'lini topsin. O'sha Sardor Ganister bo'ladimi, Azizxon bo'ladimi, Oltiariqli, o'tgan safar ham aytdim, Oltiariqda bir normalli mujik bormi, shu bolani topib bir tanobini totib qo'yadigan. Qolaversani jasjami kim? Choy ichib o'tirgan qizni oldiga borib olib nima qilyapti? E, seni ota-onang bormi? Adresing aniqmi? Kim tomondan tug'ilganing? Men masalan noto'g'ri gapirib, men sansirab qo'ysam o'zimdan kattalardi. Otam sirazi menga chiqadi, yo meni nimaga oladi? Senda qilayotgan videolaringni qara, o'zbek millatini, o'zbek qizlarini nima qilib yuboryapsan, ey? Farg'onaga kelib qilib ko'r, Qo'qonga kelding bir, yeb ketding. Farg'ona shaharga, Toshloqqa kelib shu qiliqlaringni qilib ko'rda, bizga to'g'ri kelib qol, ichki ishlarga yetib bora olmay qolasan. Organ seni qattaligini topa olmay qoladi. Men gapimga javob beraman. Organ seni topa olmay qoladi. Buni unutmagin. Marg'ilonlik, Toshloqlik yigitlarni qo'liga tushmabsan. Tushmagin ham. Dunyoga kelganingga pushaymon yegizishib yuboradi. Shuning uchun Internetda har xil frank ishlayotgan, ismlaringni aytdim, keyin haligi bor, haligi keksmas, seksmas degan opamiz, qisib yuring, qisib yuring. Mani bu gaplarimdan keyin mani sudga bering-da, man sizni qanaqa qilib yutkazishingizni bo'yningizga qo'yib qo'yaman. Yutkazasiz men bilan sudlashsangiz. O'zbek millatini, o'zbek madaniyatini ommaviy, yo'q, ommaviy madaniyat bizga kerak emas. Biz o'zbek millati, musulmon xalqmiz. Shuning uchun ditcha o'zidan ketib qolgan internetda pul uchun ishlayotganlar, qisib yuringlar deyman sizlarga. Qisib yuringlar. O'zbek yigitlari hali o'lgan yo'q. Hech qachon hech kimga ayollarimizni, qizlarimizni, onalarimizni va millatimizni xo'r qildirib qo'ymaymiz. Kommentariyaga o'z nimalaringni yozinglar. Kutaman. Qaddingizdan qadringizni baland tuting, o'zbegim.